Hamaya salom do'stlar, Slavin Terabayt TV kanali va bugungi videomiz juda ham qiziqarli hamda bo'lma sayt orqali yaxshigina daromad olishni ko'rsatib beraman. Video boshida aytishim mumkin, bu saytni avval video qilganman bir marta va bu sayt mana bu video ostida o'rganishingiz mumkin. Mana shu videoni ko'rib, juda ham ajoyib tarzda pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi. Bundan avval esa yana bir narsani eslatib o'taman. Bizni Telegramdagi Terabayt TV kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ysalar, bu joydagi kanalimizda ham YouTubega chiqarilmaydigan ba'zi bir proyektlar, har xil videolarni ham hamda mana bunday tarzda pul tushganlarni screenshotlari, cheklarni ham Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Bu kanalni serkas video kommentariyasi bo'ladi, bemalol kirishingiz mumkin. Va bugungi videomizni boshladik. Bizga esa buning uchun mana shu Money Hands and Chicken Farm sayti kerak bo'ladi. Bunda shunchaki tovuqlarni boqish orqali pul ishlashimiz mumkin. Hech qanday sarmoyasiz yoki sarmoyali tarzda pul ishlab boramiz. Birinchi navbatda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu loyiha zaxirasi, ya'ni 22.5 milliondan oshiq rublda pul mablag'i bor ekan. Juda ham ko'p miqdor hamda bu sayt 6 yildan beri pul to'lab kelmoqda. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin 2716 kundan beri pul to'lab kelmoqda, ya'ni bu deyarli 1 yil 2 yil mobaynida yopilmaydi. Demak do'stlar, bu saytdan qanday qilib ro'yxatga o'tamiz? Bu saytda ro'yxatga o'tishimiz uchun ro'yxatdan o'tish degan tugmani bir marta bosamiz va bu joyda elektron manzil degan joyiga elektron pochta raqamini yozib qo'yamiz. So'ngra bu joyda mana bunday menyular chiqadi ro'yxatga o'tishda. Bu joyda ko'rishingiz mumkin birinchisiga taxallus ingliz tilida taxallus yozishimiz kerak bo'ladi. 2 va 3 qatorlarga bir xil parol yozishimiz kerak bo'ladi. So'ngra esa mana bu joyda ko'rishingiz mumkin petichka qo'yadigan joy bor. Ana shuni bir marta bosib qo'yib, davom eting tugmasi orqali sayt ro'yxatdan o'tib olamiz. Mana do'stlar, men ro'yxatdan o'tib oldim hamda bu saytda ko'rishingiz mumkin mana hozirgacha jam miqdorda Viplachenio 2004 rubl, ya'ni 2000 rubldan ziyod men pul yechib olganman va hozirgacha 100% to'lovda. Hozirda mani hisobimda 42977 serebroda deyiladi, serebro pulim bor va bu taxminan 400 rubldan oshiq. Hozir buni biz sizlar bilan birgalikda yechib ko'rsatib beraman. Hozir do'stlar, qaranglar. Birinchi navbatda sizlarga qanday qilib pul ishlash sxemasini ko'rsatib beraman, keyin esa pulni yechib olib ko'rsam. Unda biz boshladik. Qaranglar, bunda qanday qilib pul ishlaymiz? Birinchi ro'yxatda o'tganingizda sizlarga adashmasam, yo 5000 yo 10000 serebro tovuqlarni sotib olish uchun pul mablag'i beriladi. Va bu joyda kupits, petits degan tugmani bir marta bosish orqali hozir kupits, petits, petits degan tugmani bosish orqali bizga har xil tovuqlar taqdim etiladi va bu joyda bizning pulimiz yetarlicha. Misol uchun 5000 beradigan bo'lsa, men bundan bitta, 10000 beradigan bo'lsa, mashina 2ta yoki boshqasini sotib olishingiz mumkin va shunga yarasha sizlarga pul mablag'i kelib turadi. Ko'rishingiz mumkin, bunda soatiga, agar men mana bundan suv oladigan bo'lsak, soatiga 340 ta tuxumdan berar ekan, men esa men bu eng kattasidan 15 ta olganman hozir, 15 ta sotib olganman va bunda soatiga 16200 serebro beradi va bu qanchadir miqdori pul yechib olishimizga kerak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, buni narxi esa 180 ming serebroni tashkil etar ekan. 180 ming serebroni esa biz bu sayt bonus orqali ola olmaymiz. Bunga albatta sarmoya kiritishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun esa birinchi navbatda sarmoya kiritishimiz uchun avval tuxumlarni skladga olishimiz kerak. Buning uchun esa sklad yatis degan tugmani bir marta bosamiz. Va men hozir mana shu tovuqlarni olganman va bular menga mana shuncha miqdorda tuxum olib kelgan. Va bularni hammasini administrativ sklad degan tugmani bir marta bosish orqali skladga olamiz. Endi esa sarmoya kiritishimiz mumkin. Sarmoya kiritish uchun esa albatta Dilya pokupok yoki popalnit balans 300% ana shuni ustiga bir marta bosishimiz kerak bo'ladi va bu joyda biz pulni kiritishimiz uchun har xil kripto kashelyoklar yoki boshqalar ko'rsatiladi. Bu joyda eng qulayi bizga Payeer. Payeerni ustiga bir marta bosamiz, lekin avval hozir bosib o'rdim. Lekin avval qancha pul miqdorini kiritishimizni mana bu joyda belgilab olishimiz kerak. Misol uchun men hozir bu saytga aytishim mumkin 4000 rubldan oshiq pul kiritganman. 4000 rubldan oshiq pul kiritganman. Bu summa qancha bo'lishini o'zlaring hisoblab olaverasizlar va bunda juda ham ko'plab pul mablag'i keladi. Hozirgi kunda menga kunligi 200 rubldan oshiqroq pul kelib turadi va har kuni yechib olishim mumkin. Demak do'stlar, qaranglar.
Mən bu joyga qancha pul kiritmoqchi bo'lsangiz, shuni yozasizlar va bu joyda kurs valyutasi ham ko'rsatilgan. Ya'ni bunga 1 rubl kiritsangiz, sayt hisobingizda 100 ta kumush, ya'ni 100 serebro bo'ladi. Xuddi shu tarzda. Hozir men ko'p pul kiritganman, avval kiritmoqchi emasman. Mən bu joyga yozib kiritib ham ko'rsatib bera olaman. Yozishimiz mumkin, misol uchun 100 rubl. 100 rubl yozishimiz mumkin va bu joyda payer raqamini payer nima tugmasini bir marta bosamiz va bu joyda endi podverditni bir marta bosamiz. Yana aplatis chet degan tugmani bir marta bossak, bizni payerimizga yoki saytdagi payer hisobimizga olib o'tadi. Bu joyda parolni yozib kirib olamiz va bu joyda endi biz payout tugmasini bir marta bossak, saytga pul ketadi. Lekin men hozir saytga pul o'tkazmayman va sizlarga shunchaki ko'rsatib beraman. Payout tugmasini bir marta bossak, bizga mana bunday tarzda, misol uchun o'tkazganimizdan so'ng operatsion nima beradi? Mana bunday tarzda. Ko'rishlar mumkin, ID raqam beradi. Mana shuni biz kopya qilib nusxalab olamiz va yoki nusxalab olmasak ham bu saytga avtomatik tarzda pul kelib tushadi. Hozir misol men tushirib beraveraman, mayli. 100 rubl aka xolos. Mana. Pay tugmasini bir marta bossam 179 ming serebro bor edi. Hozir orqaga qaytamiz va 40 ming atrofida taxminan aytaman. 40 ming pul tushgan bo'lish kerak. Mana 179 ming edi va mana balans 45 ming kumush bilan muvaffaqiyatli to'ldirildi. Ya'ni biz pul kiritdik. Hozirda o'zi men 100 rubl sarmoya kiritdim. Endi esa men bemalol qush sotib olishim mumkin. Buning uchun esa qushlarni sotib oling degan tugmani bir marta bosaman va bu joyda hozir eng kattasidan olmoqchiman. Misol uchun sotib olish tugmasini bir marta bossam ko'rishlar mumkin. 16 ta men bunda katta qushdan sotib oldim va hisobim esa hozir 44 ming serebroga kamaydi. Endi esa bu qush menga soatiga 16200 serebrodan pul olib keladi, ya'ni tuxumdan pul olib keladi. Va ana shu pullarni men yig'ib-yig'ib pulni yechib olishim mumkin bo'ladi. Qaranglar, endi esa qanday qilib pulni yechib olamiz? Mana bu joyda sklad yaytsi degan tugmani bir marta bosib tuxumlarni sklatga olamiz. Boya oldim, lekin buni hozir ololmayman. Har 10 daqiqada olish kerak. Keyin esa obo'lganimizdan so'ng esa Renok degan tugmani bir marta bosishimiz kerak bo'ladi. Renokni. Va bu joyda ko'rishlar mumkin, bizda tuxumlarimiz jamlangan. Va biz buni Predate Vise degan tugmani bir marta bossak, bularda misol uchun 100 yaytsi 1 serebroni tashkil etar ekan. Bu joyda juda ham ko'p va ana shularni 100 ga bo'lib, undan 30% esa pulni chiqarib olishga, qolgan 70% esa tovuqlarni sotib olish hisobiga o'tadi. Ya'ni biz yechib olishimiz uchun men bu hisobga qushlarni sotib olishimiz uchun esa men bu hisobga pul tushish kerak. Hozir biz Predate Vise degan tugmani bir marta bossak, mana ko'rishingiz mumkin. Bizga mana bu joyda ham ko'rsatilgan jami tuxumlaringiz 686 ming yaytsi va ulardan 4800 tasi Dilya Pakupakka o'tdi va 2000 nimasi serebro Dilya Vividaga o'tdi, ya'ni pul yechib olishga. Okey qilamiz va endi biz qaraylik. Men bu tugman Dilya Vivida degan tugmani bir marta bosish orqali pul yechib olishimiz mumkin. Pul yechib olish uchun ko'rsatib beraman, qaranglar. Men juda ham ko'p pul yechib olgan. Men aytganimda 2000 rubl yechib oldim va hozir yana yechib olishga harakat qilamiz. Mana bu joyda esa ko'rishlar mumkin, payerda pul qolmagan ekan, ya'ni bu saytning hisobida payerda pul qolmagan ekan, shu sababli Kiwida ham yechib olganman. Hozir esa mana bu joyda Viplati degan tugmani bir marta bossak ko'rishlar mumkin, bu joyda juda ham ko'p o'zbeklar bor va hammasi pul yechib olmoqda. Ba'zilar 7000 rubl chiqargan, ba'zilar 200, ba'zilar 50. Juda ham yaxshi daromad olib kelgan. Hozir biz ham chiqarib olamiz. Bu payer orqali yechib olmoqchi bo'lishga harakat qilamiz. Agar puli bo'lsa yechib beradi. Payer raqamini kiritamiz va mana bu joyga qancha pul yechib olmoqchi bo'lsanglar ana shuni yozasizlar. Men 45 ming yozay. 45 ming yechib olsam menga agar tushsa 0.95% komissiya oladi ekan. Xo'p, biz bu taxminan 450 rublga yaqin pul bo'ladi. Zakazat degan tugmani bir marta bosamiz va tayyor deyapti. Endi esa biz ozgina kutamiz. Endi esa payerga qaytishimiz kerak bo'ladi. Payerga kiramiz. Agar puli bo'lsa tushadi hozir. Hozir bir marta yangilasak pul tushishi kerak. Mana tepada ham ko'rishingiz mumkin 441 450 emas, 1% komissiyasi bilan 441 rubl miqdorida pul kelib tushdi. Bir marta yangilaymiz va ko'rishingiz mumkin, hozir o'zida biz 441 rubl pul yechib oldik. Bir marta bosadigan bo'lsak ko'rishingiz mumkin, Viplata ID raqam va Polzavatelnaya Farzan S proyekta Cheskin Farms, ya'ni biz Farzan akkauntidan Cheskin Farmsdan pul yechib oldik.
100% to'lovda. Bemalol ishonishlar mumkin. Bu sayt juda ham ishonchli hamda foydali. Xuddi shu tarzda pullaringizni yechib olasizlar. Mana bu joyda esa to'lov muvaffaqiyatli yakunlandi degan yozuv ham chiqdi. Endi esa do'stlar yana bonus olishlarimiz bor. Buning uchun kundalik bonus degan tugmani bir marta bosib, har 24 soatda bir marta 10 tadan 100 tagacha kumush olishimiz mumkin. Men olganman, hozir olib ko'rsata olmayman. Va bu joyda balansni to'ldirish deganda aytganimdek 100 rubl misol uchun kiritadigan bo'lsangiz, 100 rubl 10.000 serebro emas, balki 40.000 serebro pul tushadi. Nimaga? Chunki bunda 300% li aksiya bo'lmoqda. Undan tashqari esa bu joyda ko'rishlar mumkin. Sozlamalar bor va bu joyda yo'llanma tanlovi degan narsa bor. Yo'llanma tanlov yo'llanma ya'ni referral. Referral bir marta bosadigan bo'lsak, mana bu tugmani. Sizning tavsiyalaringiz degani bir marta bosamiz. Va bu joyda bizga mana bunday tarzda havola beriladi, silka beriladi. Mana shu silkani do'stlarimizga taklif qiladigan bo'lsak, va ular hisobini to'ldirsa, bizga qanchadir miqdorda pul kelib tushadi. Va yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bunda chiqish uchun degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsak, mana bu joy to board, mana bu tugmani bir marta kattalashtirib bosamiz va mana hisobimda hozir o'sha 10.000 rubl pul yechib olishim mumkin ekan. Bu nimani anglatadi? Bu cash point deyiladi. Bu ko'pchilik bilsa kerak. Cash point bu qancha pul kiritsangiz ham bo'lsa, aytgan misol uchun 100 rubl kiritadigan bo'lsangiz, siz 30 rublni yechib olasiz va qolganini va undan ko'pini do'stlarni taklif qilish, ya'ni referral orqali ishlashingiz mumkin. Bu unchalik qo'rqinchli emas. Ya'ni bu YouTube'ga kirib, bu joyda ko'rishlar mumkin. Mana bunday tarzda ruschada, o'zbekchada menimcha chiqmaydi. Ruschada tarjima qilib, ya'ni referral to'plash deb yozsanglar, mana bunday tarzda videolar kelib chiqadi. Hammasini erinmasdan tomosha qilsanglar, sizlar xohlagan saytga referral to'play olasizlar va bemalol 100 rubl kiritib, millionlab rubl pul ishlab olishingiz mumkin. Nima desa ko'rdinglar, 100% to'lovda, ya'ni pul kelib tushdi. Ishonishingiz mumkin, men hozir mening profilim degan tugmani bosib ko'rsataman. Mana 2454 rubl pul ishlab oldim, ya'ni 2500 rublga yaqin pul ishlab oldim 100% to'lovda. Hammaga omad do'stlar. Sizlar bilan Terabyte TV kanali va bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.